Bu iflos zombilar. Tong bo'ldi-ku, ilk mushtlayotganda, ha, yonib o'lyapti. Sakrab-sakrab ichish kerak bu ustidan. Barcha житель lar ham qo'rqib qochyapti. Bu kam qo'lli qishlog'imizda житель lar, ular bilmasdan kechasi oyparastlik qilib turib ketdilar. Endi hozir biz кирка yasab, кирка bilan barcha joyini o'shani unaqa qilamiz, yo'qotib, qirib tashlaymiz, sindiramiz. Житель lar ham qo'rqyapti ulardan. Yasab olay bitta кирка yasadim, ketdik endi. Shuncha ko'p olmoslarim bor. Ketdik. Ketdik, ketdik. Nima qilamiz? Eshikni yopib ketish kerak a. Bu taraf bilan gazni bosamiz. Shuncha temir yo'l tayyorlaganman. Qishloq rivojlangan. Voy, salom, Kenzo. Qalaysan, yaxshimisan? Dahshat kechab yerimizni yeb tashladi-da. Xo'p, mayli, men ketdim. Ularni yo'qotay. Voy, iflos zombi. Ufey, zombi go'shti. Voy, ey, o'lsin zombi go'shti. Bu yoqqa ey. Shunaqayam bo'ladimi sassiq. Zombilar haylo ko'p ekan zombilar bu yerlarda. Ifloslar. Yeb olay. Kelyapti, haylo o'ldirish kerak voy, yonyapman. Ey, aytgancha qo'ying, ta'sir qilmaydi-ku, ta'sir qilmaydi-ku. Nega bunaqa bular? Хорош. Endi o'ldiramiz bu zombilarni. Yana броня si ham bor, ey, bittasini to'liq mana shunisini. Oltindan barchasi, yarmi yo'qotilgan, yarmi yo'qotilmagan. Oltindan bo'lgan zombi. Endi bularni кирка bilan sindirib tashlaymiz. Ifloslarni. Qishloqlarga zarar qiladi bular. Men bu yerga ko'chib kelganimga 2 yil bo'lgan bo'lsa, o'sha 2 yilga shuncha men rivojlantirdim. Xo'sh, yeb olaylik, yana yeb olaylik. Qochish kerak bulardan, bularning dastidan. Shundoqqina yomon bular. Buni borib endi buni o'ldirib, keyin u yoqqa unaqa qilaman. Sindiramiz, sindiramiz. Tezroq sinsa o'lmaydi-ku. Tezroq sinsin. Sinmay ketdi. Hozir bu ikkinchi qism. Birinchi qismni ham ko'ring agar qiziq bo'lsa. Sindirish kerak tezroq. Tezroq sindirish kerak barchasini zombi kelmasligidan yoki spam qilmasligidan zombini. Iflos qaysi житель qilgan ekan, a? Ey, yalmog'iz qilgan, yalmog'iz житель qilgan. Yerlarni tagida yuribdimi nimada? Yomonda bular ifloslar, iflos zombilar. Iflos zombi. Ovozimni lekin bu qaytarib yotibdi. Nima bo'ladi endi bu yo'g'i xudodan. O'lsin tezroq bular, qutulay barchasidan. Mazza qilib keyin yashaymiz, qishlog'imizni farovon qilaman. Ana u tepadagi unaqani ham attraksionni ham zo'r qilaman. Bu iflos, voy. O'ldim-ku baribir ham.